Assalomu alaykum aziz do'stlar. Surxondaryo TV kanaliga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, sizlarni garajli proyekt bilan tanishtirib o'tamiz. Ya'ni frontonli va garajli proyekt bilan tanishtirib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, qanday planda uy solingan. Tepasi fronton, oldi eshik, koridor. Orqa taraflari ko'rishingiz mumkin aziz jigarlar, do'stlar. Yoradan ko'rsataman chiroyli bo'lish uchun. Yarki ko'rinish uchun mana aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Bu yonbosh tarafi. Aziz obunachilarimizga niyati borlar, chiroyli yuqaman degan, chiroyli proyekt qilaman degan, ya'ni garaji bilan uy quraman deganlarga mana o'tar proyektimiz aziz yerlar, ko'rishingiz mumkin aziz obunachilarimiz. Orqa tarafi aziz do'stlar, orqa tarafi. Nimasini ko'rsatib o'tamiz. Ikkita kolonna ko'tarilgan. Xonasi. Aziz do'stlar. Xonalar yopiq ekan. U udariy proyektlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Qo'ldan kelsa like bosib do'stlaringizga podelitsiya qilingizlar jigarlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga yaxshi udar videolarda qilishga harakat qilamiz. Surxondaryo TV kanali sizlar bilan. Aziz jigarlar, bir gap bilan bitta narsa ayta olaman, kuch birlikda aziz do'stlar. Sizlar agar qo'llab-quvvatlasangiz, bundan ham zo'r videolar qilishga harakat qilamiz. Jigarlar, kuch birlikda. Bu garaj qismi aziz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Deraza qaytarasiz joylashgan. To'g'ri uy, uydan keyin garaj qo'shilgan holatda tashlangan aziz do'stlar, mana garaj. Ko'rishingiz mumkin. Mana garajimiz ichki holati. Hali tugallanmagan remont darajasi turibdi aziz do'stlar. Qurib bitkazilgan, kirish yopilgan, eshik derazalar qo'yilgan va tugallanmagan remont darajasi turibdi aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Bu ayta olishimiz mumkin bitta gap bilan, udar uy proyekti buni. Ham garajli, ham frontonli, ikkinchi etaj ham bor buni aziz do'stlar. Fronton ko'rishingiz mumkin tepada. Koridor qismi mana. Ko'rayotgan bo'lsangiz, deta 2-2,5 metr koridor qismi. Mana zo'roqdan polni ko'rsataman. Oldi qismini aziz do'stlar, sizlarga yaxshiroq, tiniqroq ko'rinishi uchun. Mana aziz do'stlar, qanday proyektda solingan va qanday chiroyli tarzda joylashgan uy. Aziz do'stlar, videolarimizni yoqayotgan bo'lsa like bosib, obuna qo'llab-quvvatlaringizlar.